kelin kadri baland qadrdonlarim, to'yimiz boshida to'yona kayfiyat bilan bitta chiroyli ola chaqarsakni kelin kiyovga tarsillatib chalib beramiz. Qadim yurtga qaytsin qadim bobolarim, alpomishga alla aytgan bobolarim, qumlar bosib qurumasin daryolarim, ruhini shod etay desang xalq bo'l elimi, dunyoga bor qaddi sendek kim bor yana, davrug'a xoni dardi sendek kim bor yana, xalq bo'lmoqqa haqqi sendek kim bor yana, nozik niyat etay desang xalq bo'l elimi, sen tebratgan beshigini sohib qurona, sening bolang yulduzlarga qo'ygan narvona, bir mayizni qirqqa bo'lgani bir tanu joni, kunlaringga qaytay desang xalq bo'l elimi, bo'lar elning bolalari bir birin deri, bo'lmas elning bolalari bir birin yeri, bir bo'l endi qadri baland qaddingni keri, xalq bo'l elimi, xalq bo'l elimi, xalq bo'l elimi. Allohni kalomi ila, Allohni nomi ila avvalambor barcha barchangizga assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadr baland qadrdonlar, barcha barchangizni 2023 yil 7-iyul kuni Buxoro viloyati Olot tumanida ko'zga ko'ringan bog' shamol to'yxonasida turib turganimizdan behad xursandmiz. Mana bugun ona jonisining suyukli farzandi, akasining qadrdon ukajoni bo'lgan mard, jasur, bir so'zli, nafsi halol, sevgisi vafodor ukamiz Botirjon. U kishining yonlarida iboli, xayoli, odobli, ta'zimda yashab turgan, umr yo'ldoshini bir umr baxtli qilaman deb yaxshi niyatlar bilan oppoq liboslar kiygan hurmatli Nargizaxon singlimizning baxtu sadoqshom to'ylariga qilgan ekanmiz. Shunday ajoyib kunlari bilan ikkala yoshni qalbi quyoshni ulg'aytirgan Alshir akamiz, Shahlo opamiz, Maryam opamizga farzand to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli Maryam opam, sizga kelin muborak bo'lsin deymiz. Shahlo opa, Alshir akam, kuyov muborak bo'lsin deymiz. Ilohi farzandlarimiz baxtli bo'lsin. Alloh sizlarga solih soliha, mo'min mo'mina, muslim muslimat farzandlar bersin. Marhum mehmon akamiz ruhlari shod kelib, shod ketib farzandlardan rozi bo'lsin. Botirjon, Nargizaxon, baxtli bo'ling ukajonlarim, baxtingizga ko'z tegmasin. Nasib bo'lsa farzandlaringiz to'yda ham xizmat qilish biz san'atkorlarga nasib qilsin. Davra boshida barcha barchangizga xush kelibsiz, qadamlaringizga sanoat deya ushbu she'rimizni Botirjon ukamizga niyat qilib aytamiz. Belda bel bog' mahkam bog'lanib, yorga yetar ko'ngillik bo'lsin. Har insonni bitta orzusi, har bir yigit o'g'illik bo'lsin. Chopqillasin, chopqillasin ketidan qolmay, ota o'g'il g'ururli bo'lsin. Ot izini toy bosar mo'min, har bir yigit o'g'illik bo'lsin. Dastyor bo'lsin ota joniga, ham mehribon ona joniga. Duo qiling, duo qiling o'zbegim elim, Botirjon hamda Nargizaxonlar farzandli bo'lsin. Bir yildan keyin barcha-barchamiz beshik to'lovida turmoqlikni Alloh nasib aylagan bo'lsin. Yana bir bor Toshpo'lat Flors doirasiga kelin, Murod Flors doirasiga kiyov muborak bo'lsin. Qadr baland qadrdonlarim, dasturxonlarimiz ochiq, mazhabatlardan bahramand bo'lasiz. Biz esa sizni bizni kutirmagan holda bugungi kechamizni tashkilotchilar bilan tanishtirib o'tamiz. Eslatib o'tamiz, mana shunday chiroyli kunlarimizni, tarixiy voqealarni esda qolarli tarzda video tasvirga muhrlab borayotgani, eng so'nggi dizayndagi, eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan ta'minlangan guruh, tumanimizning yagona studiya Arturbek studiyasi bugun sizu bizga xizmatdalar. Qolaversa mana shunday sizu bizni shirin diydor aylagani, dasturxondagi nozimatlarni qo'shdi yaqindan yordam bergani, sizu bizga chaqqon, ipchil, yelib yugurib xizmat qilayotgani, tumanimizda hashamatli ko'rkam to'yxonamiz bog' shamol to'yxonasi ichki xodimlariga, rahbariyatiga ham o'z tashakkurnomamizni bildiramiz. Karnay Sunnayda o'zbegim jamoasi bo'ldi. Teska fotosiyat yigitlarga alohida rahmat emas. Hurmatda kelin-kelin o'tirish ruxsat qilamiz. Kutib oling davramizda sevgan san'atkor, sevgi, muhabbat, vafo kuychisi, Olotimiz farzandi, shuni ovoz sohibi, ustoz san'atkorlar duosini olgan Hoji Shira Jo'rayevning g'oyibona shogirdi Ramazonbek Rahmonov xizmatda. Aziz yurtdoshlar, bugun Botirbek ukamiz Nargizaxonni sevadi. Ikkala tomon quda bir-birini ardoqlaydi. Ramazonbek Rahmonov kuy sozni sevadi. Kabinet kamtarim boshlovchi qizingiz Gulnor Yangiyeva hamda
farzandım sporcu Boltayev. Çin yürekten çelingen Olotcha qarsakni sevaman. To'ylar muborak bo'lsin, marhamat. Çekin çekin, bir tane var mı? Sen atıyorsun diye.